Assalomu alaykum qadrli video kuzatuvchilar. Demek biz navbatdagi darsimizni siz azizlarga havola etishda davom etamiz. Biz o'tgan darsimizda prepositions of place, ya'ni joylarga nisbatan prepositionlarning qo'llanilishi haqida tushuntirishlar olib borgandik, tushuntirgandik va sizlar bilan birgalikda 1 2 3-chi mashqlarni birga qilgan edik. 4-chi mashqni esa uyga vazifa sifatida tushuntirib bergan edik. Umid qilamizki, siz bularni bajardingiz. Ana shu 4-chi mashqimizni hozir ko'rib chiqamiz. Birinchi va ikkinchisi qilib qo'yilgan. Demak, biz 3-dan boshlaymiz. 76 betdagi 4-chi mashq. Savol beramiz. Are they at school? Ular maktabdami? No, they aren't. Yo'q, maktabda emas. They are at the cinema. Ular kinoteatrda. 4-chisi. Is he at home? U uydami? Yes, he is. 5-chisi. Are they at the zoo? Ular hayvonot bog'idami? No, they aren't. They are at the theater. Ular teatrda. Is she at the theater? U teatrdami? No, she isn't. Yo'q. She is at school. U maktabda. Mana shuning bilan biz sizlarga o'tib bergan prepositions of place mavzusi o'z nihoyasiga yetdi. Va agar undan keyingi betni ko'rsanglar, progress check degan mavzuyimiz bor. Mana shu progress checkni albatta qilishimiz kerak. Bu juda ham zarur. Bizda o'sha present simple, present continuous mavzularimiz va undan tashqari mana bu prepositions of place mavzularimizni bir qaytarib olishga yordam beradi. Demak, look at the picture, write the sentences. So'zlarga qaragin va ularni o'sha misoldagidek yoz. She plays tennis every afternoon. U har kuni, ya'ni har kuni o'sha tennis o'ynaydi. Lekin bugun bo'lsa she is not playing tennis now. She is drawing. U hozir tennis o'ynamayapti, u rasm chizyapti. Ya'ni demak, birinchi rasm present simple'da, ikkinchi rasm present continuous'da qo'yilishi kerak. Mana ikkinchisi qanday qilinadi? Tegida. Demak, he watches TV every evening. Shunday yozamiz. He watches TV every evening. Demak, u har kechasi televizor ko'radi. Demak, tegidan he is not watching TV now. Ya'ni u hozir televizor ko'rmayapti. He is listening to music. U musiqa eshityapti. Uchinchisi, they walk to work every morning. They walk to work every morning. Ular har tong ishga yurib boradi. Tegidan yozamiz. They are not walking to work now. Ular hozir ishga yurib borishmayapti. They are driving to work. Ya'ni ular mashina haydab ketishyapti. 4-chisi, she cooks dinner every evening. Qaytaraman. She cooks dinner every evening. Har kuni kechqurun u tushlikda kechki ovqat tayyorlaydi. Yonidan yozamiz. She is not cooking dinner now. Ya'ni hozir kechki ovqat tayyorlamayapti. She is eating out with her friend. Qaytaraman. She is eating out with her friend. Eat out degani bu o'sha tashqarida ovqatlanish. Hozir u do'sti bilan tashqarida ovqatlanyapti demoqda. Demak, birinchi mashqni ko'rib oldik. Ikkinchi va uchinchi, to'rtinchi mashqlarni men bilan birga kuzatishdan oldin albatta bularni qilib oling. Demak, men o'qishni boshlayman. Siz esa videoni to'xtatib qo'yganingiz ma'qul. Ikkinchisidan boshlayman. Be quiet, jim bo'l. The baby is sleeping. Bola uxlayapti. Shuning uchun ham jim bo'l deyapti-da. Jim bo'l, bola uxlaydi demaydi-ku, uxlayapti. B javob. Uchinchisiga qarang, oxirida now turibdi, hozir degani. Demak, she is not riding her bike now. U hozir velosipedini haydamayapti. 4-chisiga qarang, on Sundays, yakshanba kunlari deyapti. Demak, doim bo'ladi. We don't go to school on Sundays. Javobimiz C bo'ladi bu yerda. Biz yakshanba kunlari maktabga bormaymiz. 5-chisi, look at mom. Mana shuni o'zi yetadi, o'zi qaysi zamonligini aytib bo'ldi. Oyimga qara. She is playing basketball. U basketbol o'ynayapti. B javob. 6-chisiga qarang, every morning turibdi, har tong. Demak, har tong bo'lgandan keyin present simple. He eats breakfast every morning. Har tong zavtrak, ya'ni o'sha nonushta qiladi. 7-chisi, work in a school. Demak, he bo'lgandan keyin doesn't bo'ladi. He doesn't work in a school. U maktabda ishlamaydi. B javob. Demak, 8-chisi talking, ya'ni ing bo'layapti. Are you talking on the phone? Telefonda gaplashyapsanmi? Deyapti. B javob. 9-chisi now turibdi. Demak, they to be are. They are having lunch now. Ular hozir tushlik
qilishi yapti demoqda. Demak, 3-chi mashqqa o'tamiz. Ana endi 3-chi mashqni men buni o'qib chiqaman to'laqonli, keyin ozgina tushuntirib beraman. What are you doing, Tina? I am writing an email to my friend. I send her an email every Saturday. Where is your dad? He is working in the kitchen. He always makes pizza on Saturdays. I am looking out of the window now. I am watching your mom. She is washing her car. I know she always washes her car on Saturdays. She always waters the plants in the garden too. Wow, your family is very busy on Saturdays. Ana endi tushuntiraman. Nima uchun what are you doing, Tina? Nima qilyapsan, Tina deyapti. Va albatta nima qilyapsan degandan keyin men email yozyapman, present continuous'da keladi, hozir yozyapti. Va davomida men har shanba kuni unga email jo'nataman va bu har shanba qaytarilib turganligi uchun aytyapti. Dadang qani? Demak, dadang qani degandan keyin u oshxonada ishlayapti. U doim, he always makes pizza on Saturdays. Shanba kunlari doim pizza tayyorlaydi. Bu doim bo'lganligi uchun 5-chiga present simple'da. 6-chisi. Men derazadan tashqariga qarayapman hozir. Oyingni tomosha qilyapman. Hozir bo'lyapti. U mashinasini yuvyapti, hatto rasmda ham bor. Bilaman, u doim shanba kuni mashinasini yuvadi. Doim bo'lganligi uchun 9-chisi washes bo'ladi. Davom etadi. She always waters. U doim water degani bu yerda ikkita ma'no beradi. Birinchisi suv, ikkinchisi sug'ormoq. Bu yerda sug'ormoq bo'lyapti. U doim o'simliklarni sug'oradi bog'dagi deyapti. Wow, seni oilang shanba kuni juda band bo'lar ekanda demoqda. 4-chi mashqni bajaramiz. Demak, ikkinchidan boshlayman. The boy is behind the armchair. Bolacha, ya'ni stol orqasida. The man is at the door. Bilasiz, at the door bo'ladi. The tree is between the houses. Daraxt shu uylar o'rtasida. The teacher is next to the boy. O'qituvchi bola oldida. 6-chisi. The girl is in front of the house. Uyni to'g'risida. She is on the bed. Yotoq ustida. The cat is under the table. Stol tagida bo'lyapti. Demak, do'stlarim, biz progress chekimizni tekshirib bo'ldik. Agar sizda to'g'ri chiqayotgan bo'lsa, biz juda ham xursandmiz albatta. Agar noto'g'ri chiqayotgan bo'lsa, demak, ko'proq ishlashingiz kerak. Dars qilishdan charchamang. Sog' va salomat bo'ling.